aziz do'stlar ushbu video faqatgina ma'lumot almashish maqsadida yaratilgan bo'lib kanal ma'muriyati hech qaysi din va mazhablarni kamsitish yoki haqorat qilishni maqsad qilmagan assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar bugun biz hamma muhokama qilgan mavzuga qaytamiz biroq bu islom ummati uchun muhim masalalardan biri bo'lib haligacha bu mavzuga yakunlovchi nuqta qo'yilmagan bu mavzu allohning elchisining rafiqasi Oyishaga oid bo'lib aynan uning payg'ambarga tekkandagi yoshi va qachon u bilan nikoh aloqalariga kirishgan vaqt xususidadir bu masala atrofida juda ko'p shubhalar mavjud ularga biz hozir yaratganning irodasi bilan yakuniy javob berishga harakat qilamiz ishonchli sunniy manba sahihi buxoriyda oyshadan ibn hishom rivoyat qilgan 5133 raqamli hadis bizga yetib kelgan. Anna an-nabiy tazawwajaha wa hiya bintu sanin wa udkhilat alayhi wa hiya bintu raqamli wa makathat indahu kelgan payg'ambar Oyishaga 6 yoshlik qizchaligida uylandi va u 9 yoshga yetganda nikoh aloqalariga kirishdi va oyisha u bilan 9 yil ya'ni payg'ambar vafotiga qadar yashadi agar qur'ondan keyin eng ishonchli -sh manba bo'lgan sahih buxoriyda shunaqa deb yozilgan bo'lsa va ushbu hadis bu kabi aloqaga bevosita ruxsat beruvchi oyatni sharhlayotgan bo'lsa buni hayratda qolgan mu'minlarga tushuntirish g'oyat mushkul ishdir biroq bunday urinishlar baribir amalga oshirilmoqda arabiston iqlimida qizlar 9 yoshga yetganda jinsiy jihatdan voyaga yetishi ellik yoshli erkak bilan turmush qurishga yaroqli bo'lishi haqidagi argumentlarni hatto ko'rib o'tirmayman chunki har qanday sog'lom fikrli odam ortiq oqlashga iloji qolmaganda bu kabi aljrashlarga o'tilishi va buning umidsizlarcha keltirilgan argument ekanligini tushunadi shu bilan birga <imitabiliyana> yana bitta bir qarashda ishonchliroq bo'lgan argument borki u bilan biz hozir batafsil tanishib chiqamiz youtubedagi islom forumlarida bu borada shubha bildirilib payg'ambar bilan hayotni boshlaganda oyisha 9 emas aslida eng kamida 18 yosh bo'lganligi haqidagi fikrlar aytiladi savol Hazrat oyisha roziyallohu anhu ning payg'ambar bilan nikohi vaqtidagi yoshi borasida to'liq ma'lumot berish haqidadir u o'n sakkiz o'n to'qqiz yosh atroflarida edi siz bu bo bo'lishi mumkin emas deysiz lekin men buni isbotlab berishim mumkin oysha roziyallohu anhuning opasi asmadan o'n yoshlar kichik bo'lganligi haqidagi ishonchli tarixiy fakt mavjud shuningdek hazrat asmaning yuz yil umr ko'rib hijratning yetmish uchinchi yilida vafot etganligi haqida ishonchli ma'lumotlar bor hazrat asma yuz yoshda vafot etgan bu esa uning hijrat bo'lgan yilda yigirma yetti yosh bo'lganini bildiradi agar hazrat oysha asmadan o'n yosh kichik bo'lsa demak payg'ambar izdoshlari bilan birgalikda madinaga hijrat qilganida u 17 yoshda bo'lgan uning nikohi esa hijratning 2 yilida tuzilgan bo'lsa yoshi 18 Demek, da bo'ladi demak Hazrat oyisha turmushga chiqqanida 18 yoshda bo'lgan va bu tarixiy faktdir yana boshqa ma'lumotlar ham borki ularga ko'ra Oyisha radhiyallohu anhu bu vaqtda 15-16 yoshlarda bo'lgan degan taxmin ilgari suriladi endi yani bizda mantiqiy savol tug'ilishi mumkin ba'zi tarixiy faktlarga ko'ra nikoh tuzgan vaqtda 18 yosh edi boshqa tomondan ba'zi ma'lumotlarga ko'ra yedir. eao'n 18 yoshdan kichik bo'lib chiqyapti bunday bo'lishi mumkin chunki o'z zamonlarda tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar yoki bolalar tug'ilishi haqidagi qaydlar bo'lmagan shuning uchun ham tug'ilganlik haqidagi ma'lumotlar aniq bo'lmagan lekin taxminiy ma'lumotlar bilan ishlashga to'g'ri keladi va tarixchilar bosh qotirmaning turli qismlarini birgalikda tiklab tə o'z xulosalarini keltirganlar agar biz ushbu boshqotirmani bo'laklarini birlashtirsak Hazrat Oyisha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan turmushni boshlaganida 18-19 o'n yoshlar yoki undan bir necha yoshgina kichik bo'lib chiqadi shuningdek biz aniq ayta olishimiz mumkinki uning turmushga chiqqandagi yoshi 19 yoshdan katta ham bo'lmagan uning qanday yoshda bo'lishidan qat'i nazar agar hattoki u 18-19 dan kichik bo'lgan taqdirda ham har qanday holatda bu uning to'liq voyaga yetib turmush qurishga tayyor bo'lgan vaqtda sodir bo'lgan u turmush qurishga tayyor bo'lmagan bola yoshida bo'lmagan biz ko'p yo'l qo'yadigan xato men o'zim yaqinda ushbu xulosaga keldim bu bir jamiyatni mutlaqo o'zgacha qadriyatlarga ega bo'lgan boshqa bir jamiyat bilan solishtirib tahlil qilishdir <much> ushbu fikrni 19 asrlarda hindistonda paydo bo'lgan adashgan firqa hisoblanuvchi ahmadiylar sektasi vakili aytayotgan bo'lsa ham biz bu argumentning nimaga asoslanganini tekshirib olishimiz kerak hozirgina bizga turli sanalardan iborat va mohiyatan biz uchun ahamiyatga ega bo'lmagan katta ma'lumotlarni yetkazishdi ushbu fikr dalilining asosiy qismi asma ibn abu Bakrning oyshadan 10 yosh kattaligi haqidagi taxmindir biz o'zimizga beradigan birinchi savol biz asmaning oyishadan 10 yosh kattaligini qayerdan bilamiz degan savoldir va hattoki yosh farqi 10 yosh bo'lsa ham bu oyshaning payg'ambar bilan turmushi boshlangan davrda 18 yosh bo'lganligini kafolatlay oladimi muallifning asosli qayd etishicha 7 asrda arabistonda hech kim kimning qachon tug'ilganligini yozib qayd etib bormagan va aslida biz na asmaning va na oyshaning aniq tug'ilgan yillarini bilmaymiz ammo keltirilgan sanalarni muallif qayerdan oldi u buni sahobalar biografiyasiga bag'ishlangan ikki to'plamdan olgan asadul g'abafiy ma'rifatil sahaba va sira alamun mubala ishonchli hadisga zid keluvchi ushbu qalbakilashtirish tayyorlanayotgan vaqtda faktlar o'ta ustalik bilan almashtirib yuborilgan hamma narsa esa mayda tafsilotlarda yashirin bo'lgan chunki ushbu tafsilotlarni ko'pgina musulmonlar til to'siqlari ya'ni arab tilini bilmaganliklari tufayli bila olmasalar tilni bilganlar esa bunga atayin vaqt sarflab o'tirmagan bo'lishardi shunday qilib ushbu bid'atchining dalilidagi muammo shunda namoyon bo'ladiki ular turli manbalardan sanal larni olib o'z nazariyalariga moslab qo'yishgan xolos ular faqatgina o'z manbasi doirasida xronologik jihatdan keltirilgandagina mantiqiy ma'noga ega bo'la oladi men nimani nazarda tutyapman biz ushbu ikki kitobni ochganimizda oysha va asmaga bag'ishlangan boblarda hech qayerdan ularning tug'ilishiga oid aniq sanalarni topa olmaymiz asadul g'abada tilga olingan yagona fakt bu asmaning hijratdan 27 yil avval tug'ilganligidir bu milodiy 595 yilga to'g'ri keladi asadul g'abada oshaning tug'ilgan yili ko'rsatilmagan shu bilan birga biz opa singillar yoshi o'rtasidagi aniq farqni ham bila olmaymiz chunki u yerda faqat asmaning oyshadan katta ekanligi aytilgan xolos u oyishadan 10 yosh va yoki 2 yosh katta bo'lishi ham mumkin bizda oyshaning aniq tug'ilgan sanasi yo'q ekan uning payg'ambar bilan nikohi davridagi yoshini 17 yettida deb hisoblab chiqa olmaymiz agar biz sira alamun mubalakga murojaat qilsak u yerda na oyisha va na asmaning tug'ilgan yillari haqidagi aniq sanalarni topa olmaymiz u yerdan olishimiz mumkin bo'lgan yagona narsa asmaning oyishadan 10 yoshga katta bo'lganligidir agar bizda hech bo'lmasa opa singillardan birining aniq tug'ilgan sanasi yo'q ekan biz bizni qiziqtirgan vaqtda oyshaning yoshi 18 da bo'lgan deb ta'kidlay olmaymiz muallif shunchaki ikkita alohida faktlarni turlicha sanalarga asoslanib hikoya qiladigan turli manbalardan olib birlashtirgan allohning elchisi 9 yoshli oyisha bilan jinsiy aloqada bo'lganiga e'tiroz bildirayotgan johillar mening dalillarimni asossiz deb arz qilishlar mumkin ushbu tadqiqotchilar turlicha asarlardan ma'lumotlarni olib o'z nazariyalarini qurish uchun foydalanganlar biroq menda sizlar uchun juda ham yomon xabarlar bor asadul g'aba va sira alamun mubalada ham oyshaga bag'ishlangan bobda uning qachon payg'ambarga nikohlangani va necha yoshda jinsiy aloqaga kirishgani borasida ma'lumotlar berilgan asadul g'abada quyidagilarni o'qing. o'qiymin وبان بها وهي بنت تسع سنين بالمدينه الله جنسي توقز دي مدينة دي وتزوجها نبي الله او بعضلار او قبل مهاجره بعد وفات صديقة خديجه بن خويلد وذلك قبل الهجره ببضع عشر شهره اوقل بعمين وداخل بها في الشوال سنه اثنتين منصرفة عليه الصلاة والسلام من غزوة بدر وهي ابنة تسعين payg'ambar hadichaning vafotidan keyin oyishaga hijratdan o'n oy avval uylandi ba'zilar esa 1-2 yildan so'ng uylandi deyishadi va u bilan hijratning 2 yili Shawval oyida badr jangidan qaytgandan so'ng jinsiy aloqaga kirishdi bu vaqtda oyisha 9 yoshli qiz edi shunday qilib nima xulosaga keldik ushbu ikki manbaga asoslanib oyshaning nikoh paytidagi yoshini 18 sakkizda deb faktlarni qalbakilashtirishga urinish chippakka chiqdi vaholanki tilga olingan ikki asarning o'zi buxoriy hadisini so'zma so'z kel tirib turibdi agar ular bizga boshqa narsani xabar berganda ham g'alati bo'lgan bo'lardi chunki sira alamun mubalaning muallifi imom zahabiy bo'lsa asadul g'aba esa ibn al asir qalamiga mansub ushbu ikkala muallif ham islom tarixidagi salmoqli shaxslar bo'lib ular payg'ambarning sunnatini hatto bu to'qqiz yoshli qizga uylanish haqida bo'lsa ham rad etmagan bo'lishardi shu bilan oyshaning yoshi haqidagi masala mening fikrimcha umrbod yopildi so'ng so'z o'rnida men sizlarga yana bir ishonchli hadisni sunan abu dovuddan keltirib o'tmoqchiman ushbu hadis oyshani payg'ambarga berishganida uning fiziologik jihatdan qanday bo'lganligini ko'rsatadi oyshadan hikoya qilinadi. Aradat ummi an li ala falam alayha bi shay'in mimma turid, hatta at'amatni al-qithab ar-rutab, alayhi ka ahsan as-saman. mening onam allohning elchisiga meni bergunlarga qadar semirishimni istar edi lekin u meni uzun bodringlar va g'arq pishgan xurmonlar bilan ovqatlantirmaganicha hech narsa yordam bermadi shundan keyin men yaxshigina semirdim 9 yoshli oyisha bint abu bakrning insonlarning afzali hisoblangan 50 yoshli arabga turmushga chiqishi aslida mana shunday bo'lgan edi tez orada uchrashguncha xayr